Voy, tushunmadim. Mana bu nima narsa? Uy. Так, yaxshi o'yin ekan. Salom, житель, mana bu. Mana buni kim qurdi? Ha, mana bunimi? Hali, короче, mana shu katta ulkan алмазный nimani Tushunmadim anaqa buni. qurib ketdi Ko'chada- sizlar uchun, Lucky Житель. Yo'q, Lucky Житель biz uchun qurdimi? Да, ichida bir balolar bor ekan. Voy, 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 buni Frezga tez aytish kerak. O, bundan buni Frezga E. aytish kerak. Frez, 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 qaraysiz. Qaraysiz, bro, yaxshimisiz? Dritz, Tinchsiz? yaxshimisan? Salom. Nima gaplar? Да. Ertalabdan nima shovqin bo'lyapti, tushunmadim. Mana Ye. buni qarang. Oho, bu namuncha bunaqa ko'p алмаз dan kim bunaqa haykal qurdi, tushunmadim. Bilmadim, man yuring, man Житель dan so'raymiz hammasini. Так, Житель, aytib ber mana bu Frezga ham, jigarimga Так, ham. Nimalar bo'ldi? Ha, Житель, xullas. yaxshimisan? Ha, qarang, eshitib tur. Xullas, Lucky Житель keldi. Sizlar uxlayotgandinglar. Sal kechroq edi. Endi soat tongi sahar 5 da edi. Keldida mana bunaqa алмаз li katta gigant, короче, mana buni qurib ketdi. Shu aytib qo'y dedi. Mana shu yerda turib dedi. Senga pul berib aytib qo'yganing uchun dedi. Nima edi? Rozi bo'ldim pulga. Xullas, ichida parkur bor ekan. Parkurda o'tasizlarda tepaga chiqib, sizlarga sovg'a bor ekan. Undan tashqari lucky bloklar bor ekan, ochar ekansizlar. Keyin yana qanaqadir maxluq bilan jang qilar ekansizlar, xullas. Mana shular bo'ldi. Aha, Серьезно, juda. shularmi? Voy, Frez, eshitdingizmi? Да, eshitdim, juda ham qiziq Nima narsalar. kutyapsiz? Yuring, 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 yuring. Вообще qiziq ketyapman. Tez, tez, tez. Так, bo'ldi, Bo'ldi, obunachilar, sizlar undan oldin bu parkurga kirishimizdan oldin hozirroq kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lmasam, Ha, albatta. Boshla, Dritz. Так, nimalar bor ekan buni ichida? Men ham juda ham qiziqib ketyapman. Так, Bu вообще mana bu. Qo'ygan. O'g'rashni вообще Hey. tushunchagani. Namuncha bu yerdan o'ta olamizmi ishqilib? Так, mayli, Bilmasam, boshladik. Boshladik. Oppa, yaxshi. Oy, yaxshi, yaxshi. Ay. Faqat kallamiz ozgina tegib qolishi mumkin ekan. Kim bunaqa parkur quradi, tushunmayman. Bu. Tushib ketdi. To'xtang. To'xtang hozir. Так, yaxshi. Chiqyapti, E? chiqyapti, to'xtasangiz. Tushib ketdingizmi, Dritz, Bro. siz ham? Oppa, yaxshi mana. Bo'ldi, yaxshi. Ah, Simpson. Ko'proq shift Вообще tashlatsangiz tiqinch bor lekin. Osonroq chiqar ekansiz. Aha, yaxshi, mana yana ozgina qoldi. Men chiqishimga, obunachilar. Oy, ish ketdi. Bro, Mayli, ko'z tegdi, bolalar. Так. Ashiklar baribir Yaxshi. Bola, kim bot, manmi yoki Idris? Albatta hozirroq kommentariyaga yozib ketinglar va xuddi shu ko'rib Ha, turgan bola biladi o'zi. videolarga mingta layk Kim bot? qo'yinglar, bola. Да, biladi albatta sizligingiz. Oy. Aziz, ey, menligimni biladi. Давай, давай, o'zingiz ekan ko'ring, o'zingiz ko'raylikchi. Так, Ko'ryapsizmi yaxshi. chiqishni? Eng tepada, eng Ha, tepada biz nima kutib turgan ekan, obunachilar? Bu hammaga qiziq, to'g'rimi? O, qandaydir sandiq ko'ryapman. Drit, siz ham ko'ryapsizmi? O, mana, Уже yetib men keldik. sandiq olib kelib turibman, tez tez chiqing. Так, yaxshi. Молодец. Aha, mana va mana. Давай. O, bu yerlar juda ham qorong'i ekan. To'xtang, to'xtab turing. A, yo'q, mayli, to'xtang, siz chiqing, Ha, chunki nima? obunachilarga Oy, jinni. Drit, hech narsa qilmadim. Jinni, Ah. bo'ldi, tushib ketganini Oyog'i qaranglar. salgina turardi, jinnisan, mayli. Narsani oling o'sha yerdan, nima bor ekan? Bro, nima bor ekan? Вообще qiziq Obunachilar, ketyapman. tayyormisizlar? Sandiqda ichida nima borligini bilish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar hozirroq. Xo'sh, nima bor ekan? Ochamiz. Vau, Dritz, bu yerda hech nima yo'q ekan. What? A, mayli, Yo'q. hazillashdim, hazillashdim. Bu yerda Ah, juda ham qo'rqib ketdim u. Manimcha, o'zing narsalaringni o'zing olganing yaxshiroq. Qaniman bo'ldi. Ha, yo'q, Sizga bu kerakli yerda bo'lgan narsa bor. narsa. Да, juda ham O. zo'r narsalar bor. Так, Ha, bo'ldi. va yana qandaydir tuxum bor ekan. Ko'rdingmi san ham? Да. Tuxum, Oppa, tuxum yaxshi. oldim. Aha, ana Ketdik, endi pastga tushamiz. Hop, yaxshi. Juda ham tez tushar ekansan. Hoppa, yaxshi. Так, qandaydir бронежилет lar ko'ryapman. Qani buni Lucky block, lucky block Ko'ramiz. chiqdimi? Да, qandaydir mana lucky blocklar. Bu yerga qo'yaymi hammasini? Да, hammasini. Так, mana 1 2 3. Yana bunaqasiga qo'yamiz. Mana va yana bitta. Bo'ldi, boshqa lucky block qolmadi. Ehtiyot qismlar uchun mana bunaqa Oy, ochib yubordingmi bittasini? Shuni Да, oltin chiqdi. Mana bunaqa narsa. O, yaxshi, yaxshi. Ну, Nether нормально. olamga borsak bo'ladi, если чё. Ha, да. Так, qani bolalar, buni sindir. O, o, kuchinglar, bolalar. Yaxshi. Sizlar kuchinglarni yaxshi ko'rasizlarmi yoki mushuklarnimi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Misol uchun menga mushuklar yoqadi. O, Yo'q, o, darajalar, darajalar juda ham zo'r-ku-da. Va oxirgi blok. Va мусор narsa tushdi qandaydir. Да, вообще мусор narsa tushdi, lekin Aha. obunachilar, bunaqa narsa tushunmagandim. Lucky Житель birinchi marta вообще pastlik qildi. Sal sezdingmi uni? Да. Lucky Вообще Lucky kamda, lekin mana buni qara, anaqa chiqdimi? Kirkang yo'qmi? Oho, yo'q, lekin Man kirkam ko'p yo'q. olsak bo'ladi. Bloklar olib sotamiz deb olib. Da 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 da, kirkam uyimda bor. Keyinroq bu ishni qilamiz va tushunmadim. Bu qara to'xtab. Aha, nima? To'xtab, bo'lsa sen aynan shu haqida aytmoqchi. Hozir kirka olib kelaman. Jitil, если что, rahmat aytganing uchun. Arzimaydi, arzimaydi. Bu qanaqa olma ekan? Hozir yeb ko'ramiz, qani. Oppa, jonimni juda ham ko'paytirib berdi. Yaxshi olma ekan do'stlar. Aha, bo'ldi. Jitel, o'zi sen bunga qancha berishyapti senga? Unisi bilan şey bo'lmasa edi. Aha, mayli, juda ham ko'p pul bergandir senga. Ha, bo'ladi, normalniy. Aha, tak, Dritz olib ketdim. Nima, bitta kirka topish shunchalik qiyinmi? Res? Ha. Kirka topishga topdim, bu bu yoqqa kelgin, uyingning orqasini bitta ko'r. Ha. Sandiqni sen qo'yganmiding uyning orqasiga? Uyim orqasiga qanaqa sandiq tushunmadim. Uyda orqasiga sandiq qo'yadigan odatim yo'q mani. A, bular ochganim yo'q lekin. Buni men tushunmadim. Kim millionerdan sovg'ami? Lucky block. O, Lucky Jitildan sovg'a da. Yaxshi, yaxshi. Ket, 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 ochamiz. Tak, bo'ldi. Lucky block bizni esdan chiqarmabdi. Ya'ni Lucky Jitil. Endi qara, sal qiziqroq chiqishi uchun uyning orqasiga turib qo'ygandik. Qarochi, shuni uyga kirdim. Men buni oldim, kirkani oldim-da, bundoq qarasam, derazani tagida turgan ekanda sandiq. Hayron bo'ldim-da, keldim. Men sandig'ing, men bu sandig'ini ham olyapman bilmasdan. Okey, okey. Bo'lmasam ochishni boshlaymiz. Tak. O, come on, qanaqadir o'qi cheksizmi ya? O'qi cheksiz emas ekan, Jinursun. Yaxshi narsa tushar ekan. Qoch, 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 qoch. Bu mag'rur narsa. O, bo'ldi, sen Jinursun. Qoch. Qishloq. Voy, bo'ldi. Mayli, mayli, muhimi o'lmadi. Bu nima? O, daraja, daraja, daraja. Yaxshi, yaxshi. Va yana bu yerda yana bitta lucky block. Iloji bo'lsa qishloqda, oy, qoch, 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 qoch. Menga ham TNT tushsin. Jinursun. Lucky qishloqi bizni o'zi yaxshi ko'radimi yoki yomon ko'radimi tushunmayapman. Qasam, men ham shunga hayron. Obunachilar bu vashshe-ku Lucky Jitil bizga kerak emas narsa. Ye, bu qanaqa creeper? What the? Portlaydi ya, vashshe yomon portlaydi, ishongin. Urush kerak buni. O, bo'ldi, bittada o'ldirdim. Bo'ldi. Nima bo'lyapti? Tushunmadim. Qoch, qoch, qoch kerak. Men o'laman hozir. Tak, olma yeyish kerak, olma yeyish kerak. Bolalar, ulgurmadim menimcha. Yo'q, ulgurdim. Yordam ber, Dritz, o'laman hozir. Qatta, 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 qatta. Tak, mana, mana men. Nimadir qiling. Voy, bola. Hamma joy qop-qorong'u. Hamma joy qop-qorong'u. Yo'q, men baliqlar uryapti qanaqadir baliq. Uyga kirib olgin, uyga kirib olgin, biroq. Hamma joy qop-qorong'u deyapman-ku. Hech narsa ko'rinmayapti bolalar. Xuddi shu joyda kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. O, o'tib ketdi va bittasi qoldi mana bu yerda. Uyga kirib olgin. Qochish kerak bu. Juda ham ko'payib ketdi bular. Mana. Bo'ldi, uyga kirib oldim, yaxshi. Faqat uyimda lucky block ochamiz dema. TNT tushib qolsa bilmadim lekin o'zing javob. Bitta. Tochaylik. Lekin mayli, och bo'pti. O, shunchaki kitoblar. Yo'q, yo'q, nima qilamiz? Nima qilamiz? Nima qilish kerak o'zi? Bro, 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 kreativ. Qanaqasiga kreativga o'tamiz? Mumkin emas-ku axir. What the? Bola qolsa o'lamiz biz. Kanalimizga xuddi shu joyda. O, yaxshi mana. Men tirik qoldim. Bo'ldi, bo'ldi, yaxshi. Ochmaylik dedim men sizga, ochmaylik dedim. Yo, ochamiz dedik. Mayli, tepaga ko'tarilaylik bo'ldi. Uyimda ham po'qini chiqardik. Tak, всё, mana. Obunachilar, naglik qildim-da, shu Frez uyi dabdala bo'lsin dedim. Like bosib qo'yinglar shuncha. Da bola, kanalimizga like bosib qo'yinglar. Menga ham ozgina sholg'omlar tashlang. Kanalimizga like bosinglar. Bu jinni. O'lishga sal qoldi. Kanalimizga obuna bo'linglar deganim bola. Mana shunaqa zo'r kontentlar chiqishini xohlasalaring, albatta podpiska bosib qo'yinglar. Jigarlar sizda. Obuna bo'lmasdan keyin biz qattiq motivatsiya olamiz. Obunachilar, to'g'rimi, Frez? Qo'shilaman, qo'shilaman bola, 100%. Va sizlar xuddi shu ko'rib turgan videolarning orqasidan 1000 ta podpischik kelsa, biz Dritzni sochini kalga o'ramiz. Serios. Bo'ldi obunachilar, mana shu gapida turish uchun sizlar 1000 ta podpiska yig'ib beringlar, bitta qani ko'ramiz. Faqat shu videoning o'zidan 1000 ta kelish kerak. Menimcha bolalar buni qila olmaydi menimcha. Qiyin-da bu narsa, qiyin. Qilolmaydi, qilolmaydi, 100%. Davay bolalar, 1000 ta podpischik. Tak, yana ochamizmi? Ha, qilolmaydi. Da, albatta. Mayli, davay bolalar, go. Oy, yana bitta creeper. Tushunursun. Bro, video uzun bo'lib ketdi-da, mana bolalar ham sal qiziqish kerak-ku. Keyin mana jang qilaylik, Mabul bilan, Mabul bilan jang. Davay, davay, qo'y. Mana buni o'ldirib birinchi. Yoramiz. O, bo'ldi. Buni uxlatdik. Давай, boss chaqiramiz bola. Qara, bro, bro, bro. Aha, Boss nima? chaqiramiz. Ha, yesuvchi obunachilar, bu вообще kuchli bo'ladi. Bu yoqqa kelgin. Hech balo xalal bermaydigan joyga kelaylik. Kel, Hop, bro. hop, hop. Oldin. Qanaqa boss bo'lsa bolalar, bilish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar hozirroq. Так, Men ham g'alati hayron qolyapman-da. Lekin ko'rgandim-da, qaysidir videomda xullas ishlatgandim men shuni. Agar meni подписчик lar bilsa, qara, o'tirib ol xullas, o'tirib ol. Ovoz chiqarmasligimiz kerak. Yo'q, ey, nima bu san? Qoch, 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 qoch. Nima olib keldingiz? Dritz, what the? Qoch. Qoch, qoch, qoch. Bola Olmay, bunga olmay, qarshi olmay. qanaqa jang qilamiz? Of! Dritz, qotib qoldingiz. Bro, qotdim. Bro, qotdim, yurdim. Obunachilar, Buni вообще buni urib bunaqa bo'ladimi narsalar o'zi? bilan yutish нереальный. Jinursun, qani bitta urib ko'raychi. A, urib bo'lar ekan. O, Kamon joni ham topdim yaxshi degandek ketyapti. bu. Kamonda o'qi yo'q. O, Ay, Jinursun. qandaydir yana nimadir tushdi. Jinursun, Bro, nima yordam bu? ber. Hozir yana lucky blocklar ocha ozgina. O, yo'q. Mana shuni portlatish kerak edi mana buni oldiga. Da, lekin bilmabman-da bundan bunaqa lucky block tushdi. Men yana Yo'q, Dritz, yordam. Oy, o'ldim, o'ldim, o'ldim. Eshikni ochib yuboring, eshikni ochib yuboring kirka bilan. Panjarani olib tashlang, Dritz. Voy, men bilan jang qilyapman. Meni o'ldiryapti mana bu. Yo'q, bolalar, menimcha yetib kelgan joyimiz shu bo'ldi. Dritzga omad tilaymiz. A, yo'q, Dritz hozir bizni qutqaradi. Dritz qahramon. E, kirka bilan oching. Kirka bilan oching. Давай, давай, давай. Bo'ldi, mana Chiqing, chiqyapman, chiqyapman. Chiqing tez bo'l. Ozgina qoldi. O, ana bo'ldi. Ana endi lava bunga tegsa o'lishi mumkin. Voy, yana bitta. Yana bittasi. Yana bittami? Shunaqa Voy, ham nima omadsiz qiladi bo'ladimi? Так bola, bu boss shunchaki qilich bilan yutib qo'yarish kerak ekan. Bro. Hozir, ah, Jinursun. Bro, hozir Так, och xalal beryapti. Qotib qoldim buni, qarang. O, ana tepaga chiqib ketdim men. Tepaga chiqib ketdim bolalar. Tepaga chiqib. Qutuldim, qutuldim. Ana endi Bro, mani o'ldiramiz. o'ldirish kerak. Yo, uryapti mani Jinursun. Bola, kamonimda o'q bo'lganda o'zim ta'sirini berib qo'yardim. Bu faqat meni uryapti. Ko'tiga uramiz, ko'tiga. Uryapman. Давай. Faqat o'zingiz bilan. Sakrab uring, sakrab uring mana. Yaxshi, joni yaxshigina ketyapti. Ko'tiga urish kerak ekan. Ko'tida joni ekan buni. Mana, mana. Mana, bo'ldi, yana ozgina qoldi joni. Bu yaramas boss hozir o'ldiramiz va Uring, uring. Voy! Uy, O'lib qoldingiz, ha? nima qildi? Olmalardan ko'proq yeyish kerak edi. O, endi menga hujumga o'tyapti. Jinursun bolalar yordam. Bitta urdi, urib Mayli. qolsam bo'ladi. Birga bir urishamiz. Baxka. Qotib qoldim. Birga bir urish. Qotib qoldim, yordam. Ayo, hali qotmabman. Bo'ldi, mana. O'ldi, o'ldi. Dritz hozir o'ldiraman buni. O, bo'ldi. O, gap yo'q, gap yo'q, bro. Uxlasin Obunachilar, shu men yerda. men urib qolgan bo'lsam, anaqa epladilar, gap yo'q. Da. Молодец. Mana buni Ishongandim ekan? o'zi. Tushunmadim. To'xtangchi, bitta joyda turing-da. Так, Muzlatadi. bu nima? Ha, Muzlamayapsiz-ku? muzlatadi. Oldimga kelib, oldimga kelib qo'ying. Ha, yo'q, bo'ldi, Yaxshi. tugadi. Bir tiyinga qimmat narsa Hozir ekan. to'xtang. Yo, zo'r narsa bu, to'xtang, men sizga ko'rsataman hozir, to'xtang, hozir. Joni to'lsin. Ko'ryapsizmi? Mana shu zo'r narsani ko'r. Qo'y bu apparat. Qarang, mana shu yerga bir narsa qo'yishimiz kerak-da, mana bu joyiga. Uzun narsa bo'lishi kerak. Siz mana shu yerda bundoq keyin do'nqayib turasiz. Keyin bundoq ishlataman. Чёткий. Mayli bolalar, menimcha endi xuddi shu joyda Bolaga ko'rsataylik, bola bolaga. Nima, ko'rsataylik, nima, nima? To'xtang. Nimani ko'rsatasiz? Ha, qotirishdimi? Давай. Ha. O, ana bola, qotib qoldim bitta joyda. Bu Sub-Zero ekan. O'tirgan joyida qotdi, ko'rdinglar obunachilar. Xullas, obunachilar, video menimcha нормальный bo'ldi. Да, да, да. Xayrlashdegan bo'ladi, подписчик. Да bolalar, videoni xuddi Obuna shu bo'ling. joygacha ko'rgan odamlarga respekt bildiramiz va kanalga albatta obuna bo'ldinglar degan umiddaman. Va keyingi videolar chiqishi uchun ko'rib turgan videolarga like ham bosib qo'yinglar bolalar. Barchalarga xayr. Да, Dritz xayrlashib qo'ying. Xayr obunachilar, sizlar bilan men Dris bo'ldim va Frenzy, Fres. Bo'pti bolalar.